Foydali maslahatlar. Grantlarni qidiring. Ko'pchiligi Fulbright, hamma xarajatlar qoplanadi yoki tuition waiver faqat o'qish pulidan ozod qilish shaklida bo'ladi. Common App'dan foydalaning. Common App platformasida AQShdagi mingdan ortiq universitetlarga bitta platforma orqali hujjat topshirish mumkin. Undan tashqari, tanlamoqchi bo'lgan universitetingizning yoki tanlagan universitetingizning hayot tarzi, turmushini ko'rib borishingiz mumkin. Va undan keyingi tavsiya, vaqtni to'g'ri taqsimlang. Hujjatlarni deadline tugashidan kamida 2 hafta oldin yuboring. Oxirgi kunda serverlar ishlamay qolishi ehtimoli katta. Undan keyingi siz o'sha o'qimoqchi bo'lgan universitetingizning o'qitiladigan fanlarini ko'rib chiqing. Chunki ba'zi bir universitetlarda din majburiy fan sifatida o'tiladi va bu albatta universitetdan keyin chetlashtirilasiz. Agar siz o'sha fanga kirmasangiz, misol uchun xristianlikni, yahudiylikni, bu bir yilingizni yo'qotgan hisoblanasiz va undan keyingisi o'qimoqchi bo'lgan universitetingizning mahalliy fuqarolarini, crime rate'ini Google'dan qidirib qiziqib ko'ring. Chunki ba'zi bir universitetlar joylashgan hududlarda crime rate juda ham yuqori. Bu esa sizning xavfsizligingizning ehtimolli susayishiga olib keladi. Xulosa qilib aytganda, muvaffaqiyat kaliti bu erta tayyorgarlik. Bugun til o'rganishni boshlasangiz, ertaga dunyoning eng yaxshi auditoriyalarida dars tinglashingiz mumkin. I'm willing to keep going. I'm willing to listen to what others have to say. I'm willing to go forward.